تونو ساعت دیگه خود یارم از خیلی احساسی خود یارم زنگی من گوه جام زن خود من یشه دوش کن اکون زیاده من اجنه یشه سر آقا پیشه ایز آلاگه هر دایی من ایتان زو بیاتنانه رحمت نبیدیز هر دایی جنه ایش هر دایی بیروز اولا سلاگه تونو ستحرارتی بی کتر رحمت سلاوات قلم اشنو یاشه انسانلار بولدی اشنو یاشه انسانلار یاردن بیردی کمدر کیلی بیر گیتی امکان قدر کمدر تلفن آرقالی تلفن قلب امکانات گیتمگنلر دعا قلب باشلیق یاردن قلیشدی جودا کتر رحمت من اشنو شخصیدن کیین قویگنیزدن کیین مسکوگه باردیک مسکوگه ایشه برکلیف اینستیتوتگه کلینیکاسیگه باردیک 22-ga bordik, 22-ga bordik, 24-chi oktyabrga joylashtirdi. 24-chi oktyabrga joylashtirdik. 27-chi oktyabrga operatsiya qildik. Xudoga shukr, yaxshi. Xudoning inoyati bilan ertasi kuni har bir insonga Xudoning bir inoyati bor. Ko'pchilik bolalarni 3 kun, 4 kun, 1 haftagacha даже reanimatsiyaga saqlab, ota-onasini oldiga kirgizdim. Lekin Xudoga shukr, o'ziga ertasi kun keldi-da. Ertasi kun kelib, hayasi ham bizdan xursand, yana palataga oldik mana. Dada! Rahmat, endi o'shanga keyin 2 etapli bo'lib qoldim. Ko'pchilikka aytdim, mana xabar bor-bor, xabar yo'qlar ham bo'lishi mumkin. Ikki etap bo'lib qolgani uchun hozir ikkinchi etapi ham o'zim so'yladikki, bepul bo'ladi yoki qandaydir yordam boshqa bo'lar u tomondan deb Moskvadan yengillik qilinar dedik, yo'q. Boryog'igina 6000 rublgina arzon qilishgan ekan, nima qilamiz endi farzand uchun aytganda. Hozir aytyapsiz, ikkinchi bosqichga davolanish kerak. Umidjon, o'shanga aniq qancha mablag' talab qilinyapti? Balansani o'ziga o'tgan safar oldingi operatsiyamiz 296.700 bo'ldi, 300 ming rubl. Rublda, Rossiya rublida bo'ldi. Jami uydan 10.300 bilan ketdik. Oxshar haligi aytdim-ku, yo'lkaralarda yordam qilish, balansani ko'targan pullari bilan hammasini hisobga olganda 10.300 bo'ldi. 10.300 bo'ldi. 23 kun bo'ldi. Mama! 22 oktyabrga ketgan bo'lsa, 13 noyabrga keldi. 25 kun bo'ldi. 25 kunga keldi. Qaytib keldi. 750 dollar qoldi. Ush xayriya aksiyadan tushgan pullar 750 dollar qoldi. Hozir sizning qo'lingizda. Yo'q, qo'limda. Uni keyin mana ishlatdi o'zini u yuragidan boshqa o'sha hali sizga aytganimni yuragi to'xtab qoldi bir kechaga 4 marta yuragi to'xtab qoldi tug'ilgan kundan bir kun keyin to'xtab qoldi dedim o'shanda kichkinagina insult o'tkazgan ekan kichkina miyasiga o'sha qanaqadir meditsinaga uncha yo'qroqman ayol meditsinaga hamshira bo'lib ishlagan bu tushunadi qon tomirida qotib qolgan ekan mana shuni hisobidan mana hozir yurmaydi xudoga shukur sudralib bo'lsa ham harakatini qiladi mana chap qo'li bilan oyog'ida borda ozgina harakat nima deydi totish o'sha nimani falajlik falaj emas to'va qildi insult qo'ygan insultni davolatdi mana yaxshi xudoga shukur oldin mana bunaqa edi buxoroga borib ko'rsatib narsa qilib umidjon qasas chalami qasas chalami ha hozir hozir nima talab qilinadi aka buni keyingi bosqichda davolanish uchun aniq mablag' va davolanadigan shifoxonalar nima aynan aniq o'sha shifoxona o'sha demak bu birinchi bosqichda davolangan shifoxonaga boriladi yana yana xuddi o'sha mablag' talab qilinadi ya'ni qancha endi hozir 10.300 bilan ketgan bo'lsa o'sha 700 dollar qolgan bo'lsa 9.5 ming atrofida 9-9.5 ming dollar dollarda tushunarli shu atrofda xuddi